Bugün Uruguay mağın bile yok bu arşımın. Çıkmayayım mı? Sen benim bile oynaşma. Hoş. Fikriniz? Dastlabki xulosalarga ko'ra, ehtiyotsizlik oqibatida cho'kib o'lgan degan taxminga kelyapti. Balki spirtli ichimlik iste'mol qilib yiqilib tushgandir. Baxtsiz hodisa sifatida qayd etaveraylik-ku. Yo'q. Barmoq izlaridan namuna olib, fuqarolik holatini ro'yxatga olish bo'limiga yuborish kerak. Agar shaxsiga aniqlik kiritsak, ishimiz biroz yengillashadi. Hech qanday jinoyat alomatlari yo'q-ku. Suvda ko'proq qolgani uchun biroz ko'karib ishga. Unda ko'z va burun atrofidagi jarohatlarga nima deysiz? Balki toshdan toshga urilib jarohat olgandir. Baribir oxirgi xulosani ekspertiza aytadi. Tushunarli. Ikkalamiz ham tunda ishlab charchaganmiz. Ammo bu ishga yuzaki qarashga asos bo'la olmaydi. Yana ichib keldingmi? Sizga nima? Bo'ldi. Boshqa ichmayman. Ertadan yig'ishtiraman degandingku. Bo'ldi-da. Ota. Hadib nasihat qurasmi? O'zingiz ham yoshlikda rosa ichardingiz-ku. 2 yildan beri boshingizda do'ppi, o'zingizdan domla yasamang, insonmi xotin. Man bilan ishing bo'lmasin, u kunlar o'tib ketdi. Man ham siz yoshingizga chiqsam, yig'ishtiraman. Sal uyalsang bo'lardi. Otang man axir, senga yaxshi bo'lsin deyman, shuni dastidan kelin ketib qoldi. Bu yoqda bolang ota mehriga zor. Shu ham hayotmi? O'g'lim, ana endi o'zingizga keldingiz. Men ham xuddi shunaqa katta bo'lganman. Onam bechora sizni deb kun ko'rmay o'lib ketdi. Esingizdami? Yarim kechada onamni urib ikkimizni ko'chaga chiqarib qo'ygandingiz. O'shanda qish edi. Och nahor ertalabgacha qo'shnilardan joy so'rab chiqqanmiz. Salom. Men qilgan xatoni qilma deyapman, bolam. Bu yog'ini o'zing bilasan. Uyga bir ayol kerak. Supursidirga osh ovqatga qaraydi. Kelinni yo'q. Hech qachon qaytmaydi. Esingni yig' bolam. Hali yoshsanlar. Yarashib ketasanlar. U haqida menga boshqa gapirmang. Shunaqami?
Lekin baribir bunda yashab bo'lmaydi. Narigi mahallada bir juvon bor ekan. O'shanga nima? Uyalmaysizmi ota? Yoshingiz bir joyga borib qolgan bo'lsa. Men bir qarorga kelib bo'ldim. Ertaga nikoh o'qitamiz. Biz bilan yashaydi. Oho. Hamma ish pishganding. Qani kelib ko'rsin-chi. Oyog'ini urib sindiraman. Agar boshidan bir tola soch to'kilsa, nima qilasiz? Nima qilasiz, ha? O'ldirasizmi? Jasad tibbiy ekspertizadan o'tkazilganda jigar sohasida ezilishlar, bosh miya yarim sharlarida yopiq jarohatlar, shuningdek tanasining ayrim qismlarida shilinishlar aniqlangan. Jazosini berish kerak bu ablahlarni. Balki uni bir kishi do'pposlagandir. Siz esa ko'plik shaklida gapirdingiz. Nima sababdan? Bir kişi bunchalik obormas. Tergovda o'g'lingiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lmaganligi haqida ma'lumotlar bor. To'g'ri. Bir ikki qatl gapirgandirman. Lekin 2 oy avval o'g'lingiz ichib kelib sizni urgani, hushingizdan ketib yerga yiqilganingiz, shifoxonaga olib borishganda İşini bastı kılış üçün iyi bir kadınlarına yıkılıp düştüm deyip korsatma bergeniniz hakkında ham haberimiz var. Ha şimdi bolasını kanatıttı diyen gap çıksa doğru bulmaz. Ama otasını urup da diyen gap çıkıp getirdik mi? Birincisimiz urganıp getirdik mi? Qo'shnilaringizni ko'rsatmasiga ko'ra, o'g'lingiz uydan barcha qimmatbaho buyumlarni sotib, pullarini ichkilikka sarflagan. To'g'ri. Oxirgi marta televizorni sotib yuborgancha urushganman. Shu kabi janjallar sabab nobakor o'g'lingizdan qutulmoqchi bo'lganmisiz? Nima? Nimalar deyapsiz? Axir men qanday qilib? Tergovda bunday gumonga borish uchun yetarlicha asos bor. Yaxshi o'tirsinmi ota? Men keldim. Bir haftadan beri qayoqlarda sarg'ib yuruvding. Hozir ishlarim bor edi. Bu bola kim? Bu sani ukay. Iqboljon. Tushunmadim. Nimalar deyapsiz o'zi? Endi biz bilan yashaydi. Ha. Yangi xotinchingiz o'g'limi? Oldinga qarab gapir. Ukang bo'ladi. Qanaqasiga ukam bo'lsin? Meni onam bitta. Otam bitta. Yolg'iz o'g'ilman. Tamom. Hech qanaqa ukafkani tan olmayman. Bu yorug' olamdan nasibam uzilguncha xizmatimni qilsa, uyni yarmini shu bolaga qoldiraman. Nima? Bu yetimchaga uy berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Gap tamom. Agar jahlimni chiqarsang, butun merosdan mahrum qilaman. Kiring.
Ma'lumotlarga ko'ra, o'sha kuni Jo'rabek Rahimov yengil tan jarohati olgan. Qolaversa, unga uyda birlamchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Marhumning otasi bilan shar'iy nikohda yashab kelayotgan ayolning taqdiri nima bo'ldi? Hali ham o'sha uyda bolasi bilan yashab kelmoqda. Bu voqea xususida Abdulhoshim Rahimov bilan uning turmush o'rtog'ini ko'rsatmalari bir-birini tasdiqlamoqda. Nazarimda o'g'li bilan surishtiruv ishlari olib borish kerak. Bugunoq tergovga jalb etamiz. Marhum qotillik sodir bo'lgan kuni kimlar bilan ko'rishgani, nimalar bilan mashg'ul bo'lgani haqida ma'lumotlar to'plandimi? 3 kun avval qo'shni mahallada yashovchi Farhod ismli shaxsning uyida ishlagani ma'lum bo'ldi. Buni ishimizga biror bog'liqligi bor. Mahalladagilarning aytishicha, ularning orasida 1-2 marta nizo kelib chiqqan. Aynan nima masalada? Jo'rabek. Ana undan olib kelganman. Keyin qilasan ishing. Yur. Yo'g'e. Bobliza Farhod. Ye gap yo'q, Farhod. Ya o'zing tushungan bolasan-da. Ke, o'tir. O'zi qo'lim hech ishga bormay turgandi. Hozir bir pasta papay bo'lasan, qolasan. Qani ol. Qani. Agar 2-3 kunda ishni tugatsang, mana shundan ish haqinga bitta qo'shib beraman. Baraka top. Xo'p. Nimaga bo'lsa? Yana uylanish niyating bor? Yo'g'e. Xotin degani oshga bitgan balo bo'lar ekan. Hammasi ham emas. Mana kinoy. Tillayo. Sen undan ko'ra bittasini top. Mana men o'zim sovchi bo'laman. Xotin nima kerak? Nima ko'p, beva qolgan ayol ko'p. Bugun bittasi, ertasiga yana bittasi. Mehmon qilib turibdi. Xo'p bo'lsan, lekin unaqa qilib yashab bo'lmaydi. Yaqinda Jamilani ilintirdim. Kim? Sinfdoshimizmi? Axir uni yeri bor-ku. Ha. Shoshma. Nima deding? Kim ilintirding? Jamilani. Ma'ruf xo'jani xotini. O'zi ham rosa. Ketorgan narsa. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Jo'rabekni qoldirib, ish bilan ko'chaga chiqib ketdim. Soat nechilar edi? Kunduzgi 3-4lar edi chamas. Qaytib kelsam, Jo'rabek yo'q. U bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Qildim. 10 martalar qildim u. O'chirib qo'ygandi. Keyinchi uyga kirsam, hamma yoq ostin-ustun. Ko'rpachalar ag'darilgan. Pullar yo'q. Nima sababdan bu haqida ichki ishlarga xabar bermadingiz? Masalani o'zim hal qilmoqchi edim. Qanday qilib? Jo'rabek Rahimovni o'ldiribmi? Yo'q.
Bunday qilish niyatim bo'lmagan. Demak, bexosdan o'ldirib qo'ygansiz. Shundaymi? O'zi Jo'rabek Rahimovning o'limida meni ayblashlarini o'zi noto'g'ri. Xo'sh, sizningcha kimni ayblash to'g'ri? Marhumning qo'l telefoniga pullarni o'z vaqtida qaytarmasang, o'ldim deya ver deb SMS xabarlarini siz qoldirganmisiz? Bo'pti aka, salomat bo'ling, ko'rishamiz. Ya Ma'ruf Xo'ja, sanmisan og'ayni? Og'ayni. Ya qachon? Bormisan, omonmisan do'stim? Ke, do'stim. Borligingga shukr. Rahmat. Qudan bor ekansan. Ko'rmadik, ancha bo'ldi ko'rmagan edim. Sog'lig'ing yaxshimi bo'lsa? Qani joning, sog'mi? Nima gaplar? Do'stim, qachon kelding? Bugun ertalab uchib keldim. Menga qara do'stim. Sayr tebizanikiga o'tgan. Do'ppiday qilib osh davlaydi. Dilda suhbatlashamiz. Osh bo'lsa qochmas do'stim. O'zi senga bir gap aytaman deb yurgan edim. Xo'sh, tinchlikmi? Tag'in meni noto'g'ri tushunma. O'zi bu gapni senga aytmoqchi emas edim. Axir necha yillik qadrdonmiz. Dangal-dangal gapirsang-chi. Bu gapni ayta olmayman. Ke, yaxshi, o'zing ko'ra qo'ygin. Nima gap ekan? Ko'rsat. Anaş. Nohot ki şuras bolsa. Anığını bilmeyman. Belki bu araqxo'r xotiningga tuhmat qilayotgandir. Bu videolarni kim ko'rdi? Hech kim. Bunu sen va men bilamiz. O'chirib tashla. Yo'q, yo'q, to'xta. Avval menga tashla. Keyin o'chirib tashlaysan. Hech kimga bu haqida churq etma. Kelishdikmi? Kelishdik. Aniqlanishicha, marhum Jo'rabek Rahimov Farhod Kamoliddinovning uyida o'g'ri sodir etganidan 2 kun o'tib o'ldirilgan. Shu o'tgan vaqt mobaynida uyiga borgan. Jabrlanuvchi uning uyiga bir necha marta borib surishtirgan. Qiziq. İki gün hayırda yaşayan buluşu mu? Abdihoşim Rahimov'un korsatmasına göre onun oğlu tez-tez oğurlukla şükürlenip duruyor. Neme sebepten cevapkarlıkla tartılmıyor? Her sefer yetkisilgen zararını otası kopla verip duruyor. Cabırlanımcılar Abdihoşim Rahimov'un yüzünden otalmıyorlar. Şunun için iş yaptı yaptı bulup getirdi. Bu sefer tam şunu değil duruyor. Marhumning otasi bu safar pul topib bera olmasligini bilib, ishni bu safar o'zlari hal qilishni so'ragan. Shunarli. Marhumni so'nggi kuniga oid ma'lumotlar bormi? Uni yo'l chetidagi tamaddi xonada ovqatlanib o'tirganini ko'rganlar bor. Buni o'sha yerdagi ishchilar ham tasdiqladi. Biror sherigi bo'lganmi? Yo'qmi? Bir oz ichgan. Ammo biroz vaqt o'tib uni yoniga noma'lum shaxs kelib, uni yoqasidan bo'g'a boshlagan. Buni o'sha yerdagi kuzatuv kameralari tasdiqlayapti. Tartolayni kim san o'zing? Hozir tanitib qo'yaman. Tushunmadim. Menga qara. Yaxshilab qara. Tanimasanmi? Men Ma'ruf Xo'ja o'zingmisan? Mamma gapni san aytdingmi? Kimni ilintirding? Jamilani. Ma'ruf Xo'janing xotini. O'zi ham rosa. Ket o'rgan narsa. Islomiyamman. Chin so'zim. Mana shu sani turqingmi? Sani ovozingmi?
Kayıpçılığı bulgandı. Ne? İçken adam nömeti yatkandı ozu bilmiydi. Demek sen, hatunumu tuhmet giden sen. Doğru mu? Ağzımdan çıkıp ötken. Uzur. Hazır işittiliğini suğuru bollemen. Başka çıkmıydı. Kuzatuv kameralardan olingan ma'lumotlardan ma'lumki, marhumni oxirgi bo'lib tirik holda siz ko'rgansiz. Unga jismoniy ta'ziqlar o'tkazib kelganingiz ham aks etgan. Xo'sh, nima sababdan bunday qildingiz? Bu haligi or-nomus masalasi. Hammasi o'sha video material sababligimi? Siz bunu qattan bilasiz. Tergov tomonidan to'plangan barcha materiallar sizga qarshi. Asosiy gumondor siz ekanligingizni ko'rsatmoqda. Men uni o'ldirganimni? Marhumni yoqasidan olib, kuzatuv kamera ilg'amaydigan tomonga olib ketganingizdan keyin nima bo'ldi? Ochig'i bir ikki marta urdim, tepdim. Lekin o'ldirmadim. Balki olgan jarohatlari tufayli vafot etgan. Yo'q. Men ketayotganimda nafas olayotganim. Hatto orqamdan g'ing'illab so'kayotganini eshitdim. Demak, unga og'ir shikast yetkazmaganmi? Demak, ekspertiza xulosasini kutamiz. Alo. Nima? Qayerda? Aniqmi? İçib o'tiribdi? Hozir odam yuboraman. Iqboljon. Akang Adhamni somsaxonasida ekan. Borib olib kelgin. Bo'lmasa, unga farqi yo'q. Doğru kelgan joyda uxlab ketaveradi. Xo'p, hozir olib kelaman. Qotillik sodir bo'lgan kuni aynan qayerda va kimlar bilan bo'lganini aniqlash kerak. Tushunarli, ammo Ma'rufxo'ja Demirov uni do'pposlaganini tan oldik. Menimcha ishni sudga oshirsak ham bo'ladi. Baribir tekshirish kerak. Tergovda to'plangan materiallarga qaraganda ayrim ko'rsatmalar bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Masalaning qaysilari? Marhum do'pposlangan joy bilan murda topilgan joy oralig'i juda uzoq masofa. Murda suvda uzoqroq oqib borganda ammo suvga yetib borish uchun ham ancha yurish kerak. Kuzatuv kameralaridan olingan ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsak, Ma'rufxo'ja Demirov orqaga qaytgan. Daryoga butunlay teskari tomonga yurib ketgani ko'ringan. Balki marhum ko'prikkacha o'zi yetib borganmidir? Yo'q. Bu yerda bir gap borligi aniq. Aka, aka, turing aka. Kimsan? Men Iqboljonman aka. Uyda sizni dadangiz kutib o'tiribdilar. Tort qo'lingni. Kimsan? Unaqa demang aka. Sizni olib ketgani keldim. Shu orqali menga yaxshi ko'rinmoqchimisan? Yo'q. Xomtama bo'lma. Hali ko'rasan. Oyingni o'yini uydan yo'qotaman. Sanlarning maqsadini bilaman. Hamma gap pismiq onangda. Qarichalga tegib olsam, uy joy menga qoladi deb o'ylaganda. Yo'q. Sanlarga bir qarcham joy bermayman.
Xo'p, xo'p, aka, yaxshi. Yuring, turing, uyga ketaylik. Yuring, yuring. Xo'sh. Nimalarni aytmoqchisiz? Bilmasam. U barmog'ini tishlasam ham, bu barmog'ini tishlasam ham birdek og'riydi. Ammo yemay ichmay boqqan o'g'ling boshqa, asrandi boshqa ekan. Maqsad ko'tdim. O'zi nima demoqchisiz? O'sha kuni Iqboljonni akasini olib kelgan yuborgandim. Bir soatlardan keyin bir o'zi keldi. Topolmadim dedi. Telefonu har doimgidek o'chiq. Xavotir oldim. Birozdan so'ng Iqboljon uyga kirib ketdi. Qon dog'lari borligini payqaganday bo'ldim. Ammo e'tibor bermabman. Iqboljon? Akang qani? Hamma yog'ini qidirdim. Topolmadim. Yataver. Akangiz mast bo'lib qolgan kuni uyga olib kelishga borgan kuningiz haqida gapiring. Shu bordim, borsam yo'q ekan. Akangizni qidirib topishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Qidirdim, topolmadim. O'sha yerda mana bu shaxsni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Endi yana bir gap. Siz Jo'rabek akangiz bilan uchrashganingizni ko'rgan guvohlar bor. Tergovga yolg'on ma'lumot bermang. O'zingizga yaxshi bo'ladi. Ana endi hammasini bir boshdan gapiringchi. Uyga olib ketayotganimda oyimni bir necha marotaba haqorat qildi. Demak, siz borganingizda u yura oladigan holatda edi, shundaymi? Ha, uncha yaxshi yura olmas edi. Lekin tinmay gapirardi. Lekin bir ikki marta turtib yubordi. Hammasiga chidadim. Lekin oyimni haqorat qilgani uchun chidab tura olmadim. Odam deganim shunchalik ham bezbet bo'ladi. Ketdiganda ham bezlar. Bo'ldi qiling aka. O, menga qara. Nima? Onang haqidagi haqiqatni aytsam yoqmadimi? Aka, agar bilsang, o'sha xotin suyuq oyoq. Ya erkak bo'lib qolgan. Sayg'itimchalik joylash uchun tayyorga ayyor migachan. Shunaqami hali? Qilgan ishingiz jinoyat ekanligini bilarmidingiz? Bilardim. Lekin o'lib qoladi deb o'ylamagandim. Nega bu haqida hech kimga aytmadingiz? Qo'rqdim. Qilgan ishingizdan afsusdamisiz? Onam uchun qildim.